Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ronaldo'ning MU'ni tark etish istagi Ten Hag'ga aloqador emas. Manchester United futbolchisi Cristiano Ronaldo'ning jamoani tark etish istagi haqida xabarlar ko'payib bormoqda. Jurnalist insider Fabrice Romano'ning yozishicha, portugaliyalik futbolchi rostdan ham MU'ni tark etmoqchi. Uning Mendeshga yaqin manbalardan olgan xabarlarga ko'ra, agent manchesterliklarga mijoz klubni tark etishni istayotganini ma'lum qilgan. Lekin bu Ronaldo MU'ni ushbu yozda tark etishi aniq degan emas. Ammo 37 yoshli futbolchi qizilyuzlar uning transferi borasida taklif kelib tushsa, ko'rib chiqishini xohlamoqda. Ronaldo klubdagi vaziyat va transfer siyosatidan norozi. Iyul oyi boshlangan bo'lsa ham haligacha mankunaliklar birorta yangi futbolchi bilan shartnoma imzolamadi. Aksincha jamoani bir qator futbolchilar tark etdi. Ma'lum bo'lishicha futbolchining Erik ten Hag bilan hech qanday muammosi yo'q. Uning klubning ambitsiyalari xavotirga solmoqda. Istarbidamiz Ronaldo'ning Manchester United bilan shartnomasi 2023-yilga qadar mo'jallangan. Laporta Lewandowski'ning transferi haqida gapirdi. Barcelona prezidenti Joan Laporta Bavariya hujumchisi Robert Lewandowski'ning transferi masalasida gapirdi. Ko'plab futbolchilar Barcelona'da o'ynashni istaydi, ammo klublarda futbolchilar masalasi doim o'z qarashlari bo'ladi. Shu kabi jihatlar muzokaralarning asosini tashkil qiladi. Albatta Lewandowski juda ajoyib futbolchi ekanligini bilamiz, ammo uning ehtimoliy transfer haqida gapirib qo'yishdan o'zimni tiyaman. Biz uning ommaviy bayonot berib Barcelona'ga o'tmoqchi ekanini aytgandan xursandmiz va buni qadrlaymiz. Ammo Bavariya kabi dunyoning eng kuchli klublardan birini hurmat qilish kerak, deydi Laporta. Avvalroq Bavariya Barsaning Robert borasidagi 3-chi taklifini ham rad etgan haqida xabarlar chiqqan edi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kod orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real Benzema'ning o'rniga boshqa hujumchi olib kirish rejasini ishlab chiqdi. Real jamoasi yetakchisi Karim Benzema bilan hamkorlikni kengaytirishni maqsad qilgan. As nashri xabari ko'ra, bu qurolli klub rahbariyatining ustuvor maqsadi. Qaymoqliklar 34 yoshli to'porar bilan shartnomani 2024-yilning yoziga qadar uzaytirmoqchi. Kelajakda Madrid Granti yangi yosh markaziy hujumchi bilan shartnoma imzolashni kutmoqda. Real prezidenti Florentino Peresning asosiy maqsadi bu yozda Manchester City'ga o'tgan norvegiyalik Erling Haaland. 2024-yilda Haalandning shartnomasi tovon puli 150 million yevroni tashkil qiladi. Real bu banddan unumli foydalanib 21 yoshli skandinaviyalik futbolchini sotib olmoqchi. Manchester United Eriksonni sotib olishga yaqin turibdi. Angliyaning Manchester United klubi daniyalik yarim himoyachi Christian Eriksen bilan birinchi marotaba muzokara o'tkazdi va futbolchining moliyaviy talablarini qondirishga rozi bo'ldi, deya xabar beradi Daily Star. Manba ko'ra, qizilyuzlar daniyalik bilan shartnoma imzolashga yaqin turibdi. Futbolchi yozda MU qanday transfer siyosatini olib borishini ko'rmoqchi, shu sababli u shartnoma imzolashni kechiktirmoqda. Ma'lum qilinishicha, futbolchining Manchester Unitedga o'tgan taqdirda maoshi yiliga 8.3 million yevroni tashkil qiladi. Oldinroq Eriksen faoliyatini davom ettirish uchun ikkita variantni ko'rib chiqayotgan haqida xabar berilgandi. Manchester United lageriga borish yoki Brentfordda o'ynashni davom ettirish. Christian Eriksen o'tgan mavsumda Brentford safida Premier Ligada 11 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Hozirda futbolchi erkin agent maqomida. Manchester City Mahrez bilan yangi shartnoma imzoladi. Manchester City klubi hujumchi Riyod Mahrez bilan yangi shartnoma borasida muzokaralarga kirishdi, deya xabar beradi Daily Mail. Mahrezning shartnomasi tugashiga 12 oy bor va tomonlar yangi muzokaralarni boshlashdi. Qayd etilishicha, Mahrezning ustuvor vazifasi klub bilan yana bir mavsumga uzaytirish imkoniyati bilan yana 3 yillik shartnoma tuzish. Riyod 2018-yilning iyul oyida Leicesterdan 60 million funt sterlingga shaharliklar safiga ko'chib o'tgan edi.
31 yoshli jazoirlik o'tgan mavsum Man City uchun barcha musobaqalarda 24 ta gol urdi va jamoasiga Premier Liga chempionligini himoya qilishga yordam berdi. Arsenal bugun yangi transferni e'lon qiladi. Manchester City hujumchisi Gabriel Jesus tez orada Arsenalning yangi futbolchisi sifatida tanishtiriladi. Jurnalist Fabrice Romano'ning so'zlariga ko'ra, klublar barcha kerakli hujjatlarni allaqachon rasmiylashtirgan. Oldinroq kanoniylar hujumchi uchun 45 million funt to'lashi, 25 yoshli futbolchi bilan tuzilgan shartnoma 2027-yilning iyun oyi oxirigacha amal qilishi xabar qilingandi. Jesus allaqachon Londonda tibbiy ko'rikdan o'tgan. Inside ma'lumotlarga ko'ra, braziliyalik topchilar safida 9-chi raqam ostida top tepada. 2021-2022 mavsumda hujumchi Manchester City'ning barcha musobaqalar doirasidagi 41 ta o'yinida maydonga tushib, 13 ta gol va 12 ta golli uzatmani o'z hisobiga yozib qo'ygan. Dybala bir qarorga keldi. Italiyaning bir qancha klublari Juventusning sobiq hujumchisi Paolo Dybalaga qiziqish bildirmoqda deya xabar beradi Corriere della Sera. Manbaga ko'ra 28 yoshli futbolchini Roma, Inter, Milan, Napoli va Monza kabi jamoalar o'z safiga qo'shib olishni istamoqda. Biroq argentinalik forvard Milan klublaridan birida faoliyatini davom ettirishni o'zi uchun ustuvor vazifa deb biladi. Dybala o'tgan mavsumda Juventusning barcha musobaqalar doirasidagi 39 ta o'yinda maydonga tushib, o'z hisobiga 15 ta gol va 6 ta assist yozib qo'ygan. Oldinroq Roma afsonasi Francesco Totti Argentinada hujumchining Rim klubiga o'tish ehtimoli juda yuqori ekanligini tan olgandi. Biroq ba'zi holatlar kelishuvni yakunlanishiga to'sqinlik qilmoqda. Barcelona muzokaralarni to'xtatdi. Barcelona Chelsea himoyasi Cesar Azpilicuetaning transfer borasidagi muzokaralarni to'xtatdi deya xabar beradi SportS. London klubi himoyachini shartnomasi avtomatik ravishda yana bir mavsumga uzaytirilganligini ta'kidlamoqda va uni qo'yib yuborishni istamayapti. Shu sababdan Azpilicuetaning boshlang'ich narxi yuqori, Barça Chelsea'ning talablarini qondirishga tayyor emas. Demak, kataloniklarning asosiy maqsadi Chelsea himoyasi Marcos Alonso. O'tgan mavsumda Azpilicueta London klubi safida 47 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi va 3 ta golga assistentlik qildi. Navas A seriyaga yo'l olishi mumkin. Darvozabon Keylor Navas yaqin haftalarda PSG'ni tark etishi mumkin. Foot Mercato nashrining La Repubblica nashriga tayanib xabar berishicha, parijliklarning Jean-Louis Donnarummaga ishonchi kostarikalik futbolchini ketishga undashi mumkin. Napoli esa unga taklif bildirish variantini ko'rib chiqmoqda. Eslatib o'tamiz, 35 yoshli darvozabonning shartnomasi 2024-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. O'tgan mavsumda Navas Liga 1 da 21 ta o'yin o'tkazib, o'z darvozasidan 18 ta gol o'tkazib yuborgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.